Assalomu alaykum hurmatli YouTube kuzatuvchilar, obunachilar, video olishda davom etamiz. Bugungi kunimiz 4-fevral. 4-fevral haftaning chorshanba kuni. Bizda kuryer xizmati mavjud. Nomerlarimiz 33lik 309 4187, 93lik 309 4187, 33lik nomerda Telegramimiz bor. Telegramimizga Telegram kanalimizni silkasi qo'yilgan. Telegram kanaliga hamda YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Hormang ustaga charchamayapsizmi? Qanchadan bo'lyapti? 100 ming, 90 ming, 80 ming har xili bor aka. Mana shular qanchadan endi ro'shni? Ular 100 mingdan. Ular 100 ming. 95 ming pachkaga beryapmiz. Pachkaga 95 ming, donaga 100 ming so'mdan ekan. Razmeri qanaqa? Razmeri 52 dan 56 gacha. 52 dan 56 gacha ekan. Bu tomonlarchi? Mana ular. Ular 80 ming. 80 ming so'm. Razmeri qanaqa bular? Bu standart ular. Standart ekan bular. Bularchi a'lolar. 850 ga tushadi. 48-50 gacha tushadi ekan bular. A'lolar 75 ming so'm ekan. Bunisi-chi? 90 ming. Tivani o'zim bu? Yo'q, shtoni bor. 90 ming so'm ekan. Mana shu ikkala tiger. Bunachi o'rtalar ko'ylak. Ular 65 ming. 65 ming. Bularchi xalatlar. Ular 90 ming xalat. Xalatni o'zi 90 ming so'm. Bu tivapas. Shu zelený. Ha, bu o'sha chekada turgan xalatni rasvetkasi ekan. Nomeringizni aytib ketaylikmi? Yo'q aka. Telefon nomeri shartnoma deyishyapti. Bizga aloqaga chiqinglar. Bizda yuk yig'ib berish xizmati mavjud. Sog' bo'ling, bozoringiz bo'lsin. Bitta mana bunday kapshonkali ishlardan bor ekan. Bormanglar. Sizlarmi aka? Qancha beryapsizlar? Qaysini? Ular 25 ming. 25 ming so'm razmer chiqqan bular? Ha. Bular razmer chiqqan ekan, narxi 25 ming so'm ekan. Bular albatta eksport eshitdingmi shunaqami? Eksport tovarlardan ekan. Ishlari sifatli chiqqan, buni eksport ishlarida. Bular ishtonni o'zimi? Ha. Bular qanchadan? 18. 18 ming so'm ekan. Bunlar futbolkami? Ha, xullas akamizda shunaqa pachka eksport ishlardan bor ekan. Futbolkalar. Bular qanchadan futbolkalar? Yengilson futbolkami? Yengilson. Ular shunaqa har xil ishlardan bor ekan. Telefon nomeringizni qo'yib ketaylikmi? Akamiz o'zingizga telefon qilaversin deyishyapti, o'zingizga aloqaga chiqaversin deyishyapti. Xullas shunaqa eksport ishlardan bor ekan. Savdangiz bersin. Ha. Hormang. Charchamayapsizmi? So'mkachalar. Nech puldan beryapsiz bular? Kaçlar aka? Bir boshdan aytavering. Mana Sotishga aka 18 ming. sotishga 18 ming so'm ekan kattasi. Chinasi 14. Shinasi 14. Bu 20 ming. 20 ming so'm ekan. Bular 14 mingdan. 14 mingdan ikkalasi. 18 ming. 18 ming so'm. 20 ming. 20 ming so'm. Chanelda 7 mingdan. Chanellar 7 ming so'm ekan. Va hijobli shoferlar 8 ming. Ular 8 ming so'm ekan ikkala Ana hijoblar. bo'z mamlaqa barankalar 13 mingdan. 13 ming so'm pachka narxi. Bular 8 mingdan malolar. 8 ming so'm ekan shikash. Bular 15 ming. Yonga osadigan sumkalar. Bular 15 ming so'm ekan yonga osadigan so'mkachalar. Telefon nomeringizni aytib qo'yaylikmi? 90lik 854 854 4108. 4108 raqamiga aloqaga chiqinglar. Savdangiz bersin. Akamizda mana bunday ishlardan bor ekan, chiroyli ishlardan. Nech pulda endi aka? Mana bularda aka yangi chiqdi aka. Yangi chiqdi bu ishlar, material bambu.
Toshlari ham Swarovski tosh. Swarovski tosh. Narxi 70 ming so'm aka. Narxi 70 ming so'mdan ekan. Razmeri 56 gacha, 50 dan aka. 50 dan 56 gacha katta razmer ekan. Bular miramir aka. Miramirlar Razmeri 50 dan 56 gacha, bo'ylari ham uzun aka. 50 dan 45 56 ming gacha. Narxi 45 ming so'mdan ekan. Bular aka. Mana shu yerdan mana shu yergacha aka. 55 ming aka. 55 ming so'mdan ekan mana shu burchak. Bular aka 65 ming yangilik narsa. 65 ming so'm Razmeri ekan bular. 56 gacha. Razmeri 56 gacha ekan. Yangi ishlardan deyishyapti ekanmiz. Telefon nomerchi aka? 91lik Telefon nomerlari 91lik 057 057 26 21. 26 21 raqamiga aloqaga chiqinglar. Akamizga savdangiz bersin, Aka, charchamang. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum, charchamayapsizmi? Video ko'raylikmi? Akamiz zamonida yosh qizchalar, ko'ylakchalardan ham bor ekan. Nech puldan berasizmi yoshlarni? Yoshlar bunisi bambuk aka, bambugiga 30 ming. Bambuklar Bular 30 ming miramir, so'm. 5 Bular xil rasvetkasi bor, bular 25 mingdan. miramir 5 xil rasvetkasi bor ekan. Narxi 20 ming so'mdan ekan. 25. 25 ming so'mdan ekan, uzr. Keyin xalatcha bor. Bunisi bor. Ha, bu ko'ylakcha bor ekan. Bozorda 25 ming, 28 ming sotishyapti. O'rta razmeri, 3 ta razmeri bor buni. Ha, 22 mingdan beryapti. 22 ming so'mdan beraveramiz deyishyapti. Bozorda 25 sotishyapti deyishyapti. Ko'ylaklarchi? Ular bambuk, parasali bambukda 55 mingdan. Chuqur rasvetkasi bor, Qaysilar? 48 da 52 Mana ular? gacha mana u. Bularmi? Ha. Ha. Qashqator polni shunaqa. Mana ular Nech pul bu? 55 ming. Narxi 55 ming so'mdan ekan buni. Bular ham shunaqa 55 Bular ming ham so'mdan ekan. Miramirlarimiz bor 45 mingdan. Miramirlar bor ekan, 45 ming so'mdan ekan. Arzonlatib beramiz bularni. Miramirlarni yana ham tushib beramiz deyishyapti. Bu tomonlarchi? Mana bular qalin. O oxiridagisi yupqa. Eng oxiridagi yupqa ekan. Bu ham 55 ming bambuk. Bu ham 55 ming so'm bambuk ekan. Bular velvet qalin ekan. Ha, ular qalin. Qanchadan bular? Ularda 80 ming. 80 ming so'm ekan bular. Xalatlarchi? Katta xalatlarni 75 mingdan beryapmiz. Chekkadagilar katta xalatlar 75 ming so'mdan ekan. Mana ko'ylakchi? U aka Jazzline. Jazzline Jazzline'lar 65 ming. 65 ming so'mdan ekan. Buni boshqa rasvetkalari ham bormi? Bor aka. Buni boshqa bozorga chiqadi. Buni boshqa rasvetkalari ham bor ekan. Keyingi bozorga olib chiqamiz, xudo xolasa deyishyapti. Telefon nomeringizchi? Telefon nomer 93lik 93lik 161 161 10 19. 10 19 raqamiga aloqaga chiqinglar. Savdangiz bersin, charchamang. Bizni yana bitta YouTube kanalimiz bor. Abbos Uz deb yozsang chiqadi. Bu kanalimiz Sobir Abbos deyilgan. Unisi Abbos Uz deyiladi. Unda ham yangiliklarni qo'yib boramiz. Ikkita YouTube kanalga video olib boramiz. O'sha kanalga ham, bunga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Shu videolarimizdan ham ishlaysiz, screenshot qilib bizga. Ular narxi 55 ming so'mdan ekan hammasi. Ha. Mana ular ko'p bo'ldi. Ular narxi 20 ming so'mdan ekan. Ko'p olganlarga yana necha tushib beramiz deyishyapti. Narxi 20 ming so'mdan ekan. Materiali Xitoy duruk degan material. Materiali Tiklashmaydi-da bu material. materiali Xitoy material deyishyapti. Uni yumshoq materialdan ekanda, yangi chiqqandan ha. O'ta zo'r chiqdi shu material. Ha. Bolalarga. Unaqa yashillari ham bormi shuni, ha? Yashillari ham bormi? Bunaqami? Ha, mana shu material. Juda yumshoq material ekan. O'zingiz kiyib olgan ekansiz. O'ta yumshoq material ekan, shuni material narxi 20 ming so'mdan deyishyapti. Razmeri qanaqa chiqadi? 3-4 yoshga. 3 yoshga standart, ha? Nimasi bor? Kattarog'i bor, ikkitasi. Ha, 3 yosh 4 yosh ekan, ha? Ha, ikkitalik razmer ekan, 3 yosh 4 yosh ekan, narxi 20 ming so'mdan ekan. Bular qancha dedingiz? Bularni
60 ming 55 mingdan pastga. 55 ming so'mdan pachka narxda berib yuboraman deyishyapti. 55 mingdan. Donaga 60 ming so'mdan ekan. Bular ham shuni materialdanmi? Ha? Bu ham shunaqa yumshoq materialdan ekan. O'ta chiroyli. Ammo material haqiqatan ham o'ta yumshoq ekan. Ikkita kanal bor. Bittasi Abbos Uschiqa, buni Sobir Abbos chiqadi bu kanalimiz. Sobir bo'lsa. Hmm. Ko'p nima ko'ramizda. Abbosjon Sobirov deb chiqadi bu kanalimiz. YouTube kanalimiz, Telegram kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Telefon nomeringiz-chi aka? 93 da. Telefon nomerlari 93lik 396 396 15 15. 15 15 raqamiga aloqaga chiqinglar. Savdangiz bo'lsin, charchamang. Hormang, ustaka charchamayapsizmi? Narxlarni tanishtirib o'tsa. Rahmat, Allohga shukr. Erinib chiqaymi, chiqmaymi deb chiqdi. Ajumas birata zakat tushib qolsa deb dog'lasa. Qanchadan narxlar endi? Pastiga qatorlar 30 ming so'mdan ekan. Ulugurcha opton narxga. Ne, qanaqa razmer chiqadi? 54 58 razmerdan ekan, ikkitadan ham pachkada. 56 ham bor. Ha, 56 54 56 58. Ha. 54 56 58 ekan. 3 tali razmer ekan. Narxi 30 ming so'mdan ekan. Stepadagi 35 ming so'mdan bu. Narxi 35 ming so'mdan ekan. Uchalasi 25 ming so'mdan ekan. Bular qancha dedingiz? 35 ming so'm bu ikkalasi, bular 25 ming so'mdan ekan. Endi bularda nimasi kelyapti payti, xudo xolasa bahorgi sezoni kelyapti. Ha, telefon nomeringiz? 91 683 44 88. Telefon nomerlari 91 643 683 44 88 raqamiga aloqaga chiqinglar. Akamizni yangi uzun futbolkalardan, yangi uzun yoqali ko'ylaklardan kerak bo'lsa, savdolang bersin, charchamang. Ha, xudo xolasa. Assalomu alaykum. Yaxshilikka charchamayapsiz. Nima yangiliklardan bor endi xudo xolasa. Mana shuni ham adashmasam yangilik desa bo'laradi. Bu telefonimiz jicha xira olyapti. Bu ham bahorgigina, yengilgina suv chiqibdi, chiroqli chiqibdi. Narxlari qanchadan endi aka? Aka tugatishga 40 ming, 30 tacha qolgan. 40 ming qaysi shumi? 48 50 Tugatishga deyapti, bir 30 tacha qolgan deyapti. Narxi 40 ming so'm ekan. Tugatishga narx aytyapti hozir. 30 tacha qolgan deyishyapti. Agar shu 30 dan shuni olaman deganlar uchun 40 ming so'mdan beraverar ekan. Shu mana shu katta-katta. Shu bir xil rang bu, ha? Ha, Bir xil rang ekan. Bularchi? bu ham bitta qolgan nachosli tepasini o'zi. Ha, bu bitta qolibdi Ha, nachosli. Nima, sharmasi. Mana ulardan bor mana. Bu yuqoriroqlari. O'ng tomondan quyosh o'ta tushyapti-da. Bular qanchadan bahorgilar? Ular 100 ming pachkaga. 48 50 52. Pachkaga 100 ming so'm ekan, 48 50 52 ekan razmeri. Pachka narxi 100 ming so'm bahorgi. Yengil yuqqa ekan. Xullas bahorgi ekan. Ranglari bor ekan. Bular 70 ming. Bular 70 ming so'mdan ekan. Masjid razmerichi? Standart. Standart 48 dan 54 gacha tushadi. 48 54largacha tushar ekan. 48 52 gacha tushadi. Narichi onar. Bu ham 2 dona qolgan xolos. Mo'lar. Bu ham 2 dona qolibdi. Mo'lardan bor. Bu razmer standart 48 50 ga tushadi. 48 50 ga tushadi. Narxi 75 ming so'mdan ekan. Bular ham o'zi sanoqli qolgan. Bular ham sanoqli qolibdi. Mana undan bor. Shundan chiqyapti men xudo xolasa. Ha, bu anomali nima deydi? Kasagiradami? O'shanda bundan ham tash tugab qoldi qissa. Bundan ham kam qoldi deyishyapti. Endi yangi yillardan chiqarsa ekan bo'lsa, bular tugatilmaganki emasni kam qoldi deyapsiz. Bular qanchadan?
Mana unisini 65 ming dedi bambukda. Chekkada hozir 65 ming bambuk. Uchalasi. Ha, uchalasi ekan Bu bambuk. Kastagirada 120 ming betdik. 120 ming so'm ekan bular narxi. Materiallar o'sha qimmat materialdan ekan. Xudo olsa keyingi bozorga yangiliklar chiqar ekanda bo'lmasa. Ha, xudo xolasa. Telefon nomeringizni 33lik 33lik 191 191 75 72. 75 72 raqamiga aloqaga chiqinglar akamizga. Savdongiz bersin aka, charchamang. Xudo xolasa yangiliklar kutib qolamiz. Bu do'konda shapkalar, bitta yengil ishlar, kashmirlar. Qanchadan? Assalomu alaykum aka. Kashmirlar qancha beryapsiz? 60 ming beryapmiz. Narxi 60 ming so'm ekan. Qalin ichi nimalardan ekan? Kashmir material. Kashmir material, ichi yana ham qalinmi buni? Nari kashmirlarga nisbatan narxi 60 ming so'mdan ekan. Bu chi spartka? Bu velvet ekan. Bu velvet narxi qancha? Bunisi 65 ming. 65 ming so'm ekan. Bular razmeri qanaqa? 60 dan 64 ga. 60 dan 64 gacha ekan razmeri. Nomeringizni qo'yaylikmi? Nomer shart past deyishyapti. Savdangiz bersin. Kommentariyada idish tovoqlarda optim joyidan deb yozilgan ekan, lekin bu adashmasam optim joyibasi, lekin optim narxlarda qilib berishaveradi. Turli tuman choynaklardan tortib, piyalalardan tortib optim joyini ham bir so'rab ko'ramiz, agar sir bo'lmasa aytib ketadi. Bu narxlar har xildir endi, serofchilik haqi. Agar sir bo'lmasa optim joyi qayda idish tovoqlarda? O'ptimda qaysi bilan ekan? Sopol idishlarmi? Sopol idishlar Rishton bo'lsa kerak a? Rishtonda. Bunaqa mayda Bular ichida Xitoyda. Xitoymi? Qo'qonda bormi bular optimi? Xitoy o'ptim bo'lsa kerak. Ali nimada bo'lsa kerak mencha Farobiymi? Shu yerda bir ko'rinish. Bo'lsa kerak. Xullas Qo'qon bozorining Farobiy degan joyida shunaqa mayda-chuyda narsalardan juda ham ko'p sotishadi. Akamiz shu do'konda savdo qilishadi. Choynaklarni ko'ryapsizlar. Endi bular narxni aytamizsak, mayda serov narx ishlar. Shu bozorga kelsalang, ana shu o'rta darvozadan kirganingda ana shu savdo qilishadi. Kelsalang arzon narxlarda qilib berishadi. Termoschalar. Endi u sopol idishlarni optim joyi o'sha o'zimizda Rishtonda sopollarda optim joylari. O'zlaring chiqarasizlarmi? Ana, qo'y.